kelgusi yil bevosita hokimlarni taklifi bilan investitsion dasturga qo'l qo'yaman. Bu nima degani? Investitsion dastur mahalladan muammolarni olib chiqib, yo'l, suv, poliklinika, maktab, maktabgacha ta'lim, katta-katta loyihalarni faqat va faqat o'zlaring sessiyalarda tasdiqlab bizga olib kelgandan keyin men keyin qo'l qo'yaman. Nima ketsangiz 50% masalalar investitsion dasturda avvalambor vaqtida va sifatli bajarilmaydi. Vaqtida loyiha qilinmaydi. Nimaga cho'zilyapti, nimaga sifatsiz bo'layapti degan savollarga juda ko'p muammolar paydo bo'layapti. Shuning uchun mana biz inson qadri degan tamoyil asosida ishlab, hamma narsani xalqni muammolaridan kelib amalga oshirmoqchimiz. Mana bugun Qashqadaryo misolida yil yakuni bo'yicha Qashqadaryo o'zini fikrlarini, odamlarni takliflarini, mahalladagi muammolar, xalqimizning dardlarini bilib, bu yil va kelgusi yilga nima qilish kerakligini hokim aytadi. Rayonlarning taklifidan kelib chiqib, rayon hokimi mahallalarning taklifidan kelib aytadi. Kelib o'tirish kerak emas Toshkentga. Bu yerda bir oy o'tirib, bu kabinetga kirib, u kabinetga kirish man etiladi. Mana shu tasdiqlanadi. Mahallaning muammosi, mahallaning ulushi investitsiya dasturida bo'lish kerak.